Assalomu alaykum, mani internet kuzatuvchilarim, ro'zador va homiladorlarim. Yaxshi dam olib turdinglarmi? Tutgan ro'zanglar qabul bo'lsin, ibodatinglar qabul bo'lsin. Bugun kechasi bilan duoda bo'lib turgan insonlarni hammasini duolari ijobat bo'lsin, iloyim. Allohning dargohida qabul bo'lsin. Marhamat, yaxshi zo'r fruktlar bilan sizlarni tanishtiraman. Mana bu 50 ming so'm. Mana bu esa eng katta konteynerda 150 ming so'm. Bugun zo'rlari kelgan. Marhamat, tashrif buyuringlar. Это 20 ming so'm. Голубика ni shunaqa zo'rlari keldi. Yirik yirik. Вообще yirigi keldi. Bombasi. Qani, sizlarni kutib qolamiz meva tashlab. Dasturxonni bezaydiganlar, mazza qilib iftorlikka qo'yuvchilar, tashrif buyuringlar. Biz sizlarni kutamiz meva tashlab.